Assalomu alaykum. Bugun mehnat daftarchasidan onlayn tarzda nusxa olishni o'rganamiz. Buning uchun my.gov.uz saytiga kiramiz. Biz bu saytdan avval aytganimizdek OneID orqali ro'yxatda o'tgan bo'lishimiz kerak. Ma'lumotnomalar bo'limiga kiramiz va mehnat daftarchasidan ko'chirma olish rukunini tanlaymiz. Bu yerdan pastga tushamiz va xizmatdan foydalanish bo'limini bosamiz. Va mana agar biz aniq ro'yxatdan OneID orqali ro'yxatdan o'tgan bo'lsak, bizning ma'lumotlarimiz ish qayerda ishlaganimiz haqidagi ma'lumotlar kelib chiqadi. Buni biz pastda yuklab olish tugmasi orqali yuklab olib, ishlagan joyimizga ma'lumotnoma berishimiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'ling.